Teyze oynab kelaylik. Beşi oynab kelaylik. Voy, mensiңlar bek chiroyli-ku. O'z balasini yetimlik ko'chasiga tashlab etib, sirtdagi ayollar bilan o'yin tomosha o'ynab, chambarakka to'xtamay odamiylikdan so'z echib, roman yozayotgan hurmatli qaddi-qomatli ukam. Nega mangding? Nima ko'rishmay qo'shaq to'qib ochiqlaysa? Bu kim o? Ayolim yo'q deyotgandingiz-ku. Men qarsam-ku, opangizning artistek qiladi. Voy, u mening acham. Qaytib turing bo'ldi. Nima o, nima, ha? Shu ma uy buzayotgan yoshlarga qarata abi tarbiya nasihat olsin deb chiqarib qo'ygan. Yaman ishning barini o'zing qilib, bolalaringni onasidan ayirib, sirtlarda o'ng ta'tir dasab yurib, boshqalarga tarbiya qilgandek qanday salohiyatің bor? Nimda gap qilsa? Deb baqa. Bichora onam qiyirganda, sening bolalaringni baqamdi, o'zining holi bilan qalamdi. Mening bolamni baqs nim bo'pti? O'zining navrisi-ku. 3 yilning oldida bir balangni yetim qilib, opamning yoniga olib qo'yibsa. Endi yana bir balangni olib qo'yibsa. O'ylab baqa. Bizning uy balalar paravanliq o'rnimi? Bir balaga egolanmaydigan odam nima deb turmush qurgan? Nimda qaqshaysa acha? Bu xotinni ta'lim kemismi qanday qilma? Xonimning qapqiga, g'ojamning og'zi qarab yuraymanmi? Nacharlik qilganki ajrashib ketdim shu. Dada! Voy, nimani odamni kirishib olsa, menga ketdi uyga. Siz anam bilan ishkalarni tashlab qo'ysangiz, qanday qilmay siz ketmasangiz bo'lamda? Canım balam, meningmi yangidan turmushim bo'lish oldida turyapman. Xotirjam bo'l, ha balam. Menimcha, bundan keyin patpatni kelib yo'qlab turma. Lekin dadam batib boshqa ham dadasi yo'q deyishdan qo'rqaman. Biroq men seni har shanba kuni ekitib, o'yintib yashanba kuni ekib qo'yaman-ku canım balam. Siz boshqalarninki dadasi bo'lib 5 kun bo'lgansiz, bizningki aram 2 kun. Qo'yatgan xotin opamda yaxshimikan? Haqni bo'lsin-chi? Asta. Bo'ldi, meni kechirgin balam. Jura. Mani ko'rgansa, mana bu sen zerikkan turmush. Har qitim ko'ni xotinini qo'yib o'tib, yangi xotin olganda bir yil o'ynab yo'rib olishing mumkin. Ammo bir kuni sen yetimlik ko'chasiga tashlab etgan shu bolalaring sen qiyirib, put-qo'lingda mag'dur qilmagan chaqda sendek dadam yo'q degan gapni anglashdimmi? Eg'ir ahonat bo'lmasi kerak. Onasidan ayrilgan shu bechora bolalaring ona mehriga qanchalik zor bo'lgan bo'lsa, keyingi kunlarda sen to'kadigan qon yoshlar uningdan nechasi ko'p bo'ladi. Xabam mana acha. Men kirma bu chachlarimni bir yuvib, taya olay. Ondan keyin men ayolimni qaytarib kelayli. To'xta. Sen mavu Nevqiranning 4 hafta chash yuvish yurishligidan og'ach kelgandim. Mushning bilan sho'g'in. Nevqiran chashdagi masalani hal qildi deydigan gap emasmi? Ishiltib ko'rib baq. Rahmat acha. Shuni unutma. Yo'l almishidu, yo'lovchi almishidu. Ammo manzil o'zgarmaydi. Shunglashqa sen bilan birga yo'lga chiqqanlarni yarim yo'lda uchrab qolganlarga tegishib etma. Bu sening odam savdogardan farqing bo'lmaydi. Gülzardır güzel, aşı gülzarda perzent tut ya.